Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi manzil Toshkent shahar Yunusobod tumani 5-chi mavzeli bo'g'imizni orientirimizni shunda evsi orqasida yangi novostroyka 9 etajli bino 3-chi qavat 168 kvadrat metr. 5 xonadan iborat uy bozor plus maxsus aynan sizlar uchun shu xonadonni topdik. Endi sizlar bilan kirish eshigidan ko'rsatib o'taman. Bu kirish faqat eshigimiz. Ko'rib turganlaringizdek, xonadonimizga kirishingizlar bilan o'ng tomonda o'zini stroyni, chiroyli mebellari qo'yilgan bu umumiy koridor qismimiz. O'ng tomonda umumiy yuvinish xonasi. Hamda sanuzil joylashgan. Kirganingizda chap tomonda juda ham ajoyib bo'lgan mehmonxonaga sizlarni taklif qilaman. Marhamat, mehmonxonani ko'rib maza qilinglar deyman. Mehmonxona rostigasim o'zimga yoqdi, juda ham shinam, juda ham klassikiy qilib qilingan. Uy egalari tomonidan hamma detal birma-bir chizma asosida zakaz asosida qilingan. Mana televizor o'rnatilgan joyi ko'rib turibsizlar. Vaqtim zo'r qilingan, shaxsan menga yoqdi. Shu ko'rib turgan mebel, texnika, hamma narsalar uy egalari tomonidan hammasi qoldiriladi. Ko'rasizlarmi kartinkalarni? Albatta o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiringlar, yoqsa like bosinglar. O'ng tomonda esa ayollarimizning sevimli joyi, ya'ni oshxona qismimiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda oshxona qismini mebeli shpon materialdan tayyorlangan, juda ham bilasizlar, qimmat material hisoblanadi. Ikkita tomonlama qilingan. Bu yerda o'zini vitishkasi, varishning paneli hamda duxovkasi qo'yilgan. Shu yerda o'zida bemalol taom tayyorlab, ovqatlanib o'tiradigan zona qilingan, mana divandagi zona qilib turib, ugalot qilib qo'yilgan. Ko'rib turgan mebel texnika hamma narsa bu yerda ham qoladi. Patolog qismiga alohida e'tibor berasizlar, yong'oq materialdan qilingan. Bu koridor qismimizda, koridorimiz qismimizdan to'g'risida ham o'zining vstroyni mebellari qo'yilgan. Marhamat, endi bu xonamizni spalni qismimizda, spalni ham juda ham keng, juda ham katta. Ko'rib turganingizdek, mebel texnikalari ham hammasi zo'r. Hamma xonamizda maxsus radiatorlar asosida isitiladi. Bu xonamiz. Yana bitta xona spalni qismi. Bolalar uchun xona qilib foydalansanglar ham bo'ladi. Bu yerda ham o'zini mebellari, hamma narsalari qoladi. Shunda xonamizni oldi desa, sanuzel joylashgan hamda yuvinish xonasi. Aziz obunachilar, bu yana bitta zal qismimizni ko'rib o'tganingizdek, uy egalari tomonidan hozirgi kunda divanli zona qilib televizor ko'rish uchun moslamalar qilib qo'yilgan. Xolasizlar, bu yerga mana divanli zona qilib turib, stol qo'ysanglar ham bo'ladi. Bemalol ko'taradi. Chunki zal qismi juda ham katta. Maxsus oynalar qo'yilgan. Bu yerda mana uy egalari tomonidan bu ham ruchnoy ish, ruchnoy работа, har doim bilasizlar, qimmat yurgan. Bu yerda bu spalni qismimiz, spalni qismi ham juda ham keng, juda ham katta. Albatta o'z fikringizni qoldiringlar, sizlarning fikringiz biz uchun juda ham muhim. Yaqin o'rtog'ingizga, yaqinligiga jo'natib qo'yasizlar shu videolarni. Hop, uyimizdagi eng glavniy fishkasini sizlarga ko'rsatib o'taman.
Bu oyna. Oynada o zaman sekretin joyu var. Yani oynanın oçasıyla. Taşkarıya padezge çıkış için bitti eşik acırat ötülgen. Albatta bu doğrusu o fikir bunu hazırlayan kaldırıyla. Uy Bazar Plus aynen sizler için şu oyunu topup videoya aldı. Rahmat, sağ boluyla, salamat boluyla.